Bugungi kunda raqamli texnologiyalar hayotimizning barcha sohalarini egallab oldi. Har bir inson, har bir korxona yoki tashkilotni ularsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Bularning ichida insoniyat tomonidan kashf etilgan kompyuter har qanday vazifani uddalay oladigan qurilmaga aylandi. Men ham hayotimda bugungi kunda kompyutersiz tasavvur qila olmayman. Kelajagimni u bilan ko'ra boshladim. Bek 15 yaşdaman. Hozirgi kunda Namangan viloyati yangi qo'rg'on tumanining insonli demida tahsil olaman. Yoshligim Qashqadaryo viloyati Qarshida o'tgan. Vatan harbiyligi va vatan oldidagi burchlarni bajarganligi sababli turli xil joylarda istiqomat qildim va turli muassasalarda tahsil oldim. Kunlardan bir kuni ota-onam menga kompyuter sovg'a qilishdi. Va ko'p vaqtimni shu kompyuter bilan o'tkazishni boshladim. Kompyuter sohasida katta yutuqlarga erishgan insonlar hayoti bilan tanishib chiqdim. Shuni bildimki, kompyuter men uchun eng qiziqarli soha ekan. Dasturlarni mukammal o'zlashtirdim. Ofis dasturlari, grafik muharrirlar shular jumlasidandir. Hammamiz bilamizki, butun dunyoda internet tizimi juda rivojlangan. Kompyuterda foydali dasturlarni mukammal qilish orqali dunyoning istalgan joyida turib, yoshingiz va ma'lumotingizdan qat'iy nazar, grafik dasturlarni mukammal qilishingizga qarab daromad topa olasiz, hatto ayrim firmalarga ishga joylasha olasiz. Men bu bosqichlardan qanchalar o'tdim. Endi oldindagi asosiy maqsadim dasturlashni mukammal o'rganish. Harbiylik. Bu men tanlagan kasb. Bu kasb ham boshqa kasblar kabi sharafli, shu bilan birga mas'uliyatli kasb. Uning zamirida vatanga bo'lgan muhabbat va sadoqat edi. Ushbu kasbga muhabbatni esa otamdan olgan. Bugungi kunda axborot texnologiyalarini o'rganish bilan birga harbiylik kasbiga foydavor yaratib bormoqda. Chunki bugungi harbiy sohani axborot texnologiyalarsiz tasavvur etish qiyin. Lekin menga qiyinchilik yoqadi. Har bir qiyinchilikni yengandagi holat insonga zavq bag'ishlaydi va o'ziga bo'lgan ishonch ortadi. Oldiga yangi maqsadlar qo'yadi.